Qani, endi ichkariga kirib tomosha qilib ko'ramiz. Qani, ketdik. Bu ham yasalgan daraxt ekan. Wow. Qo'rqma, qo'rqma, qo'rqma. Wow. Bu yerda oyna bor ekan, yo'q ekan. Qani, ketdik narigi oynaga. Oho. Ana hayvonlar. Ketdik. Ana kenguru var. Kadr bizga. Nima ketdi? Telegram qo'yaman. Men Telegram ustingizga buni narsa qo'ymaysiz. Bu vaqtda ham bitta olasizmi? Qaramayman, shu turaman. Ushlab ko'rsa bo'ladimi? Ma'qulmi? Ne? Qo'rqadi. Bir sabzi berishing kerak. Ne bor? Qani ketdik. Shu. Menga ham bering. Nima? Sen qochib tur. Bir bolasiga ham olib borib berish kerak-da. Pochi, pochi, pochi. Qolgan bermadinglar. Qolgan boshqa hayvonga bersa bo'lar ekanki. Bo'la, bo'la. Voy. Menda tushiring.